Hayotimizni ag'dar to'ntar qilib yuborayotgan birinchi fakt bu achiq tildir. Achiq til nima? Bu biz so'kinib gapirganimizda yoki bo'lmasa g'ibat qilganimizda tilimizdan o'sha achiq so'zlar chiqqanda, qarg'anganimizda, g'ibat qilib, qoralab, mana shu holatlarning hammasi achiq til. Hattoki oddiy so'zlar bilan xunuk gaplarni gapirishimiz ham achiq tildir. Aynan biz achiq so'zlarni so'zlayotgan paytimizda bu bizni negativ fikrlarga olib keladi. Negativ fikrlarning ko'payishi esa qo'rquvlarni ko'paytirib yuboradi. Qo'rquv pulga, qo'rquv sog'liqqa, qo'rquv munosabatlarga xalaqit berishni boshlaydi. Siz qachonki bularni tark etmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, hayotingizni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsangiz, avvalambor tilingizni shirin qiling. Shirin so'zlarni gapiring. Yaxshi so'zlar bilan insonlarni xursand qilishni boshlang. Eng asosiysi tilingizni shirin qiling. Shundagina sizni fikrlaringiz pozitivga aylanishni boshlaydi. Qo'rquvlaringiz esa o'z-o'zidan ketishni boshlaydi. Qo'rquv yo'qmi? Siz boy badavlatsiz. Qo'rquv yo'qmi? Munosabatlar yaxshi. Qo'rquv yo'qmi? Siz o'zingizni sog'lom va tetik quvvatga to'la his qilishni boshlaysiz. Buning hammasi sizning ochiq tilingizdan kelib chiqadi.